China Motors kompaniyasi sizga Shakman, Hova, Faav va boshqa turdagi kompaniyalar bilan hamkorlikda 100 xil turdagi maxsus texnikalarni taqdim etadi. Endilikda siz 5 tonnadan boshlab 40 tonnagacha bo'lgan furgonlar, samosvallar, vodovozlar, avtovishkalar, kranlar, musoravoz va yana ko'plab texnikalar xarid qilishingiz mumkin. Sotib olingan har qanday texnikaga 1 yil muddat kafolat beriladi. China Motors hozirgi kunda O'zbekiston bo'ylab yuzlab mijozlarga ega bo'lib, xalqimiz ishonchiga kirgan. Baraka texnikalar xarid qilishga shoshiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Ukraina tashqi razvedkasining rahbari Kirill Budanovning Associated Press agentligiga ma'lum qilishiga ko'ra, Rossiya o'z hujumlarini xuddi hozirgi tartib bilan davom ettiradigan bo'lsa, Ukrainaga bundan buyog'iga zirhli soyabonlar kerak bo'ladi. Sababi Rossiyaning bu turdagi raketa zarbalari yaqin kunlarda Ukrainani nafaqat ichimlik suvi yoki tabiiy gaz bilan, balki elektr energiyasidan tashqari kislorodtan ham mahrum qilishi mumkin. Kirill Budanovga ko'ra, Rossiya 29 dekabr kunidan boshlab Ukrainaga xuddi och qolgan bo'ri o'ljasiga tashlanganday hujum qilmoqda. Yetmaganday Kreml tanaffusni ham bekor qildi. Ukraina tashqi razvedkasi rahbari Kirill Budanovning o'z so'ziga izoh berishiga ko'ra, sal oldinroq aniq sanalarda 8 dekabr kuni Rossiya mudofaa vazirligi qo'mondonlari o'zaro bir oyini oxirlarida hujumlarni susaytirishga emas, balki ma'lum muddatga to'xtatishga kelishgan. Ammo nimagadir hozir bu kelishuvdan darak yo'q va Rossiya aynan tanaffus qilishni rejalashtirgan dekabr oyini oxirida hujumga zo'r berdi. Shu boisdan Zelenskiy hozir Baydendan uzoq masofaga yetib boradigan Atakams raketalari emas, balki zirhli, ya'ni Rossiyani uzluksiz hujumlardan mudofa uchun zirhli texnika so'rashi kerak. Aks holda hali eslatilganday Ukrainani iqlimi ham o'zgarib ketib, yirik shaharlarda nafas olish muammosi paydo bo'ladi. Bu esa Kirill Budanovga ko'ra shundoq ham qiynalayotgan aholi o'rtasida vahima ko'tarilishiga sabab bo'ladi. Endi Vladimir Putinni haligina ochiq e'lon qilingan Xitoy rahbari Si Szinpin bilan bo'lib o'tgan video muloqot haqida qisqacha. TASS agentligini juda uzoqdan olib kelishiga ko'ra, ikki davlat rahbari o'zaro savdo aylanmasini rekord darajada oshirishga kelishgan va Rossiya bilan Xitoy endi rasman ko'p qirrali hamkordan ko'p qirrali ittifoqchiga ham aylandi. TASS agentligini uzundan uzun hujjatini qisqartirgan holda xalq tilida aytadigan bo'lsak, Rossiya va Xitoy endi dunyoni Amerika Qo'shma Shtatlari gegemoniyasidan qutqarishga astoydil harakat boshladi. Bu yo'lda birinchi qadam esa 30 dekabr kuni Vladimir Putinni baralla ovoz bilan aytishiga ko'ra Rossiya tomonidan tashlandi. Agar kim uchundir yangilik bo'lsa, aytishimiz mumkin, Putin Ukraina urushini nazarda tutmoqda. Ikkinchi qadam esa siz taxmin qilganday Xitoy tomonidan Tayvanga hujum paytida tashlandi. Shu yo'l bilan tomonlar Oq uyni jahon hamjamiyati oldida yuzini qora qilib haqiqiy basharasini ochib bermoqchi. Amerika Qo'shma Shtatlarining peshonasiga yozilgan shior esa birgina. U ham bo'lsa, dunyoni qaysi nuqtasi bo'lmasin, harbiy harakatlar davom etsin va ularga tinchlikparvarlar sifatida Qo'shma Shtatlar qurol yetkazib berib, o'z iqtisodiyotini ko'tarib, qashshoqlikka mahkum bo'layotgan davlatni yo'q qilsin. Shu usul bilan Qo'shma Shtatlar yerni uzoqdan uzoq burchaklarida o'ziga qaram davlatlar shakllantiradi. Endi Rossiyani Ukraina bilan oxirgi aloqa iplarini uzganiga oid xabarga e'tibor qaratamiz. Italiyaning Politico agentligini 30 dekabr kuni bildirishiga ko'ra, diqqatliroq bo'ling. Ukraina qurolli kuchlari qo'mondoni general Valeriy Zaluzhniy butun Ukraina hukumatidagi Rossiyaga eng yaqin rahbar sanalarkan. Sababi Zaluzhniy Politico'ga ko'ra, to 30 dekabrga qadar xohlagan paytda Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu yoki bosh shtab qo'mondoni Gerasimovga qo'ng'iroq qilib, harbiy operatsiya bo'yicha kerakli axborotlar almashib turarkan. Agar Politico'ni yozganlariga ishonadigan bo'lsak, Ukraina va Rossiya o'rtasidagi asirlarni
almış jarayonlarını barchasi şahsen Zaluzhniyni sayi harakati ve tashabbusi bilan amalga oshirilgan. Zaluzhniyni Shoygu ve Gerasimov bilan aloqalarini uzilishiga esa Politico agentligi Ukrayna ichkarisida faşistik ruhdagi guruhlarni ko'payib ketganini ve şu turdagi guruhlarni Ukrayna talabalari orasidan frontga asker toplayotganini sabab qilib ko'rsatgan. Shunday qilib Ukrayna bilan Rossiyani bog'lab turgan so'nggi ko'prik ham bugün yo'q qilindi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfovlan bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.